Assalomu alaykum Sardor Uskanal hurmatli tomoshabinlari. Sizlar bilan men Islom Sardor, qo'y ishqbozlari. Sizlar uchun maxsus biz Namangan viloyati, Namangan tumanida Shamshko'lda joylashgan bir joyga keldik. Bu yerga Bishkekdan, Qirg'izistondan kelgan qo'ylar bor. Bularda ichida sovliqlar ham bor, qo'chqorlar ham bor. Tishini chiqarganlari ham bor, chiqaray turganlari ham bor. Ava kimda kim mana qo'chqorlarni yemlab boqmoqchi bo'lsalaring mana shu joydan hozir mana qo'ylarni kilogrammlarda va turish boshiga ham kelishsak bo'ladi. Optim narxlarda qanday bahoda, qanaqangi holatda hozir bularga yemlarini beryapmiz va qo'ylarni mana turishini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Malish desangiz, malish, o'sha edilbay desangiz, edilbay, xisora desangiz, xisora hamma-hammasidan bor. Mana yemlamoqchi bo'lganlarga qo'chqorlarimiz, adjenli sovliqlarimiz, adjenli tuqqanlari ham bor, tug'maganlari ham bor. Har xillardan hozir sizlarga hammasini podrobni tushuntirib o'tamiz. Demak, bularni hozir sizlarga ko'rsatishda davom etamiz. Albatta like bosishda, mabodo sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, xohlasangiz kilogrammda, xohlasangiz o'ziga, misol uchun tanasiga optim olaman deganlarga bemalol mana kelishlaring mumkin bo'ladi. Qani bo'lmasa boshladik. Albatta like bosishni unutmaysizlar. Bizdan uzoqlashmanglar. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga mana qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu yerda jami bo'lib nechta qo'y bor hozir? 400 oshiq. 400 dan oshiq. O'zi asli bir kelganda 600 ta kelgan edi, undan keyin sotib, kamaytirishdi. Mana qo'chqorlarimiz ham uje katta bo'lib qopti, anchagina katta-katta. Kelganda anchagina hali edi, mana hozir sekin asta-asta yemni yiyapti. Bu qo'chqorlarimiz ko'pi shak, bunday qaraydigan bo'lsangiz, qo'chqorlarimiz necha kilodan necha kilogacha? 50 kilodan 85 kilogacha. Demak 50 kilodan 85 kilogacha ishtahani ham ko'ryapsizlarmi mana? Vaha deyapti. Mana yerda tog'orada yem turgani uchun yemga rosa intilyapti bular. Ishtaha zo'r, yeb ichish xudo xolasi zo'r. Mana o'zlari mana shu yerda 3-4 oydan beri boqyaptilar. 3-4 oydan beri boqyaptilar. Ushbu qo'chqorlarni sotuvga e'lon qildilar. Mabodo qiziqqanlar bo'lsa, mana kelasizlar bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Pastda nomerlari bor, lokatsiyalar tashlab berishadi. Qo'chqorlarda endi gaplashadigan bo'lsak, bu yerda mana 400 dan ortiq qo'ylar bor. Hozir bularni sizlarga asta-sekinlik bilan ko'rsatib o'tamiz. Narx masalasiga kelganimizda, hop, narxlar nech pulga nech pulgacha aytamiz aka. Bir milliondan 4 milliongacha qo'y bor-da. Bir milliondan 4 milliongacha. Demak 1 milliondan 4 milliongacha bu yerda aytib o'tganimda edilbay deysizmi, malish deysizmi, xisora deysizmi, hammasi Qirg'izistonning Bishkekidan keltirilgan ushbu qo'ylar. Xo'p, bularda mana bu yerda eng kichkinalari mana bular. Mana shular hisoblanadi eng kichkin toylari. Bular chunki tug'ilib kichkina qo'ziligida bo'lgan, shuni hisobiga mana bu yerda hozir katta bo'lishyapti. Mana bular haqiqiy yemga tashayman degan variantlaridan ushbu qo'chqorlarimizni. Xo'p, aka kilogrammda ham sotiladi dedik videoni boshida. Kilogrammiga necha pullar qilib berasiz? 47 mingdan. Sal kelishtiramizmi, ko'proq olaman deganlarga? Ha, kelishtiramiz. Kelishtiramiz. 47 mingdan deyishyapti, trigvesiga. Rosa boqaman deganlarga mana boqma qo'chqorlarni ko'ryapsizlar. Hali bular sekin qishi bilan yemlanganda, xudo xolasa, vobshe zo'r bo'lib ketadi mana. Suyak zo'r, bo'y zo'r. Bo'y jihatdan bemalollik qilmasak ham bo'laveradi. Ko'proq oladiganlarga kelishtirib beramiz. Ko'proq olganlarga kelishtirib beriladi. Sovliqlar ham bor, mabodo qiziqqanlarga mana u tomon sovliq hammasi, mana shular. Mana. Sovliqlarni holatini o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Uni Romanskiyga ham o'xshab ketar ekan bor-ku, qiziqqanlarga. Ya mana qiziqchaq. Xo'p, bularda demak lokatsiyalar tashlab beriladi. Kelib aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, hozir qo'yxonaning ichiga kirib, qo'chqorlarni sizlarga yaqindan ko'rsatib beraman videoning davomida. Xo'p, narx masalasi bo'yicha bemalol kelib ko'rib turib, tanlashingizga qarab turib, narxlarni kelishinglar ekan. Qolganini endi telefon orqali ham gaplashsa bo'laveradi. Mabodo kerak bo'ladigan bo'lsa, o'shalarda ham bor mana, qo'zilardan. Har xillaridan bor. Bularni ko'rib chiqib, o'zlaring bitta-bitta alay qilaverasizlar. Tanlashlarga qarab turib, holatidan kelishinglar. Kilogrammda desiz, kilogrammda mana bu yerda qo'chqorlar. Kilogrammda ham gaplashinglaradi. 47 dan deyaptilar, kelishtirib beraman deyaptilar. Undan ham tushib berasiz, xudo xolasa. Narxlarda. Tanlashlarga qarab. Narxlarda kelishilgan holatda. To'lov usullarichi, naqd pul, plastik. Naqd.
Naqpul plastik. Plastik parti yo'q. Naqpul plastik orqali bemalol gaplashsak bo'ladi. Qo'chqorlarimiz mana ko'ra turgan bo'lsalaring, mana shu yerda haqiqiy yemga tashlaydigan variantidan. Bularda sizlarga ko'rsatib o'tishimizni orqa tomondan endi qo'chqorlar haqiqiy ko'rinadi shuni hisobiga. Bular ozgina hurkayroq. Lekin hammasi mana shu yerda kelganda 600 tami kelgan. Hozir 400 tasi mana boqirib sal yemda yeb turibdi. Bularda mabodo mana qaranglar, dumbalar endi mana kelishishga boshlab tishini yoryapti. Haqiqiy semiradigan joyiga xudo xolasi yetib keldi. Endi buni ichida aytib o'tganimizda hisorisi ham bor, edilbayi ham bor, mana oq qo'ylardan ham bor, har xilidan bor, malishlar bor. Demak, jo'yanki bularda bemalol kelib turib, sizni tabingizga qarab turib, xohlaganingizni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Mana bular endi kattaroq, semizroq parchasi. Bularni hozir bundan sal kichikroqlarini ham bitta ko'rsatib o'taman. Ushbu qo'chqorlarimiz mana ko'radigan bo'lsangiz, eng kichkinasi bo'lishi mumkin 50 kg. Rosa ham kichkinasi. Qolganlarini aytadigan bo'lsak, standart holatda 55-60 ga bemalol o'rnaveradi. Ushbu qo'chqorlarimiz tishlarini aksariyat qismi, juda ham ko'p qismi yorib bo'lgan, tayyor holatida. Qiziqqanlarga mana ushbu qo'chqorlardan ham bemalol tanlasangiz bo'ladi. Sog'lomligi zo'r, qo'ylarda holatiga chiroyli. Mana shu malish ekan mana. Ko'klaridan ham bor mana, qoralaridan, sariqlaridan va bularda ataylab mana orqaga tushib bularda mana ichidan sizlarga qana ko'radigan bo'lsangiz, qolgan qo'chqorlar ham xuddi shunday, ularni ham hozir orqa tarafdan bitta ko'rsatib qo'yaman. Mana bularni bemalol tanlasangiz bo'laveradi. Mana bu kichkina qo'zichoqlar, aytib o'tishganda 1 milliondan 4 milliongacha deyishganda, mana shu qo'chqorlarni ham nazarda tutishgan. Men tepada turibman, qora chuqur. Shuni hisobiga qo'y sizga kichkina ko'rinishi mumkin. Va biz albatta bu yerga qo'ylarni ichiga o'tib, mana shu qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Shu qo'chqorlar mana chuqurlikda, qanchalik chuqurlikda turganini hisobga oladigan bo'lsangiz, mana bu tomon mana balandda turibdi. Tagini o'zlari mana shunday chuqur aqaba qilib yuborishgan. Ushbu qo'chqorlarimizda mana suyak zo'r, bo'y zo'r. Faqat bularga ozgina mehr bilan boqish kerak. Pichmasi yoki boshqasi yo'q. Bari qo'chqor mana ko'radigan bo'lsangiz. Bu tomonda esa mana sog'liq bilan qo'chqor aralashgan holatda yurishibdi. U tomondagi narga parchamiz hammasi sog'liq. Ularni ham ko'rsangiz bo'ladi. Bemalol mana bular bilan ham tanishib chiqsangiz bo'ladi. Bularda endi ichida ko'proq hisorilar, hisori qo'ylarimiz tashkil etadi. Mana bu yerda malishlardan ham bor. Lekin aksariyat qismi mana shu qo'chqorlar, rosa katta qo'chqor ekan. Xohlasa mana shu qo'chqorlardan ham kelib turib tanlashingiz mumkin bo'ladi. Mana shu adashmasam bo'g'oz ekan mana shu qo'yimiz. Mana shu qo'y bo'g'oz ekan. Oyda yana bitta qonli kattasi bor ekan. Mana shu ham bo'g'oz ekan. To'g'rida turgan. Rosa yaltillab chiroyli bo'lib qopti jonivor. Mana bu vobshe yaqinda egzakchi ham bo'lsa kerak. Qonnini qaraylik kattaligini. Qanaqangi katta. Qisqa qisqa shuki, bu yerda qo'ylarda hamma turidan bor, pashti kelib turib, ko'rib, holatga qarab turib, o'zingiz tanlab olishingiz mumkin bo'ladi.